Xubey viloyati shifokorlari virusga qarshi kurashishar ekan, rasmiylar jazolanmoqda. Ikki nafar eng yuqori martabali rasmiy ishdan bo'shatilgan. Ayni paytda juda katta sonda virusni yangi yuqtirganlar aniqlangan. Prezident Si Szinpin haqiqiy vaziyatni yashirishda ayblanmoqda. Ammo davlat matbuotiga ko'ra, raqamlar oshganiga sabab hozir shifokorlar rasmiy analizsiz tashxis qo'yayotganlardadir. Xitoy tashqarisida esa eng ko'p xastalik hollari Yaponiyada karantin ostiga olingan kemada aniqlangan. Kemadagi kamida 218 odam koronavirusni yuqtirgani tasdiqlandi. Virus tarqalganiga oid xavotirlar bois 5 ta mamlakat qabul qilmagan boshqa bir kema nihoyat Kambodjada qolishga ruxsat olgan. Kemada 2000 dan ortiq yo'lovchi borligi aytiladi. Xavotirlarga qaramay, undagi yo'lovchilardan hech biri xastalanmagan. Xitoyga ko'ra, hozirda kasallik o'ta hal qiluvchi bosqichga kirgan. Ayni damda O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi parvozlar to'xtatilganicha qolmoqda. O'zbekiston oy boshida Xitoydan 3 ta reys bilan o'z fuqarolarini vatanga olib kelgandi. 6-fevral kuni O'zbekiston havo yo'llari koronavirus tufayli odamlarni Xitoydan ko'chirish jarayoni yakunlanganini xabar qilgan. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi esa safarga otlangan haj va umra amallarini bajarayotganlar uchun maslahatlarni o'z saytida chop qildi. Unda xususan qo'lingizni sovun bilan yuvish, shamollash yoki gripp alomatlariga ega odamlar bilan yaqindan muloqot va aloqa qilmaslik, faqat yaxshilab pishirilgan, qaynatilgan yoki qovurilgan ovqatni iste'mol qilish, doim og'iz va burun niqoblaridan foydalanish va yashash uyingizni toza havo bilan shamollatish tavsiya qilinadi.